Madaniy ma'rifiy davra suhbatida poytaxtimizdagi Chilonzor tumanidagi bir qator mahalla oqsoqollari va O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimlari ishtirok etishdi. Tadbir davomida hozirgi kunda dolzarb mavzulardan biriga aylanib borayotgan to'ylarni xicha va tejamkorlik bilan o'tkazish masalalari muhokama qilindi hamda taklif va tavsiyalar berildi. Mahallada mana shunaqa ma'lumiyinda shu kuni to'y bo'ladi degan gapni aytmaydi. Karnay surnay chalib kelganda yoki hamma yig'ilayotganda yoki masalan oshga yetilganda yoki to'yga yetilgandagini bilib qolish mumkin. Shuningdek, ishtirokchilar e'tiboriga Durdona folklor etnografik ansambl tomonidan tayyorlangan to'y marosimlaridagi urf-odatlarimiz hisoblangan kelin salom udumlari namoyish etildi. Ozod Yaxshiyev va Ilhom Mahkamov O'zbekiston onlayn informatsion dasturi uchun.